Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan man Shadowfight Breaker 500 и biza bilan BMW 5. Hammaga do'stlar, sizlar bilan man. И biza ko'rasizlar. Poka Mobile oldik. Nimagadir qo'yilmadi YouTube'ga. Lekin biz unaqa videolar, boshqa narsa hech bola gapirganimiz yo'q. Shunchaki o'ynadik. Lekin qo'yilmadi. Nimagadir e'tiboringlar, biza XOrderdan qo'yayotgandik. Kim bilsa, mana bu anaqa narsa, hozir ko'rsataman. Mana menga лунный сабли yoqib qoldi. Mana pastdan anaqa qilsam, bunaqa. Menda uchtali bor. Emas. Voy, zamcherisi. Ma bosh ikkala. Yaqin bo'ldi. Mahvult. Yot. На колени, на колени. Kim bilsa mana shuni ashulasini zo'r ekan, aytinglar, kommentariyda yozsanglar. Zo'rligini yozing. Do'stlar, Breaker kanalimni o'zgartirdi. Breaker endi kanali Muhammadjonov. Muhammed Jonov Gamer. Gamer. Ha. Do'stlar, hozir hozir kommentni ham ko'rsatamiz. Ha, bo'ldi. Kommentlar, rahmat sizlarga. Men shortsimda. Do'stlar, bittasi yozibdi. Rahmat senga. Imma senga rahmat. Bizlarga obuna bo'lib va like va kommentlar yozib kelganlarga kattakon rahmat. To'g'ri. Do'stlar, rahmat, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. A то nimagadir unga hech nima почти hech kim obuna bo'lmayapti. Shunaqa hech kim почти obuna bo'lmayapti. Hech kim. 2%. Do'stlar, endi bizaga поддержка qiling. Obunachi biza shuncha ko'p obunachi kelsa, video shunchalik tez chiqadi. Bitta obunachi 1 soatda, значит, 1 kunda. 1 kunda bir kunda ichida 5 ta obunachi kelsa, 5 ta. Har kuni video qo'yganmiz, har kuni video qo'yamiz, 5 ta obunachilar kelaversa, biz har kuni chiqamiz. Har videomizda 5 tadan obunachi. Lekin bo'lishi ham mumkinmi? Mumkin. Chiqishi ham mumkin emas. Anaqa har doim chiqmaydi. Nimagadir YouTube nimadir xohlayapti. Bicha. Nimadir kerak. Nimadir yozish, nimadir qilish, nimadir xohlayapti. Lekin biz tushunmaymiz. Shuni ham do'stlar, bitta kanalni bilaman-da. Do'stlar, kanalni bitta Anilovni kim biladi? O'sha Anilovni ko'p so'kiniladi, lekin orada videosi qo'yaveradi. U ko'p so'kinadi, lekin video qo'yaveradi. Ha, yana anaqa. So'kinadi-da, lekin anaqa. Ban qilishmagan. Ban qilishmagan. Ban qilishmagan. Xo'lasa shu videoni ko'rsatamiz, shu kanal nomini. Kimdir 3 ta bolni do'stlar, 3 tagina do'stlarim, men obunachilarim ularga жалоба yozib qo'y unga. Bo'lsa ham bitta sinfdoshimiz YouTube ochyapti, YouTube kanal. Unga ham obuna bo'lib qo'yinglar iloji boricha. Bitta dadam bunday sabli yaxshiroq. Mana buni olamiz. Mana Batman biza. Hozir ko'rsataman Batman. Batman qani? Ha, mana Batman. Mana Batman. Нормально. Man buni sizlar uchun Batman qilaman. Mana. Лунный ножи yaxshi. Молния yaxshi. Yaxshi. Endi оружие miz лунный сабли. И, надеюсь. Нормально. Mana лунный ножи. Mana do'stlar, man oldin manda bunaqa man xohli bunaqa edi manda. Mana yaxshi bu. Bu вообще zo'r. Endi pumani yutamiz. 100% yutamiz. Обязательно. Biz hozir Batman'da o'ynaymiz. Batman vs Puma. Batman Yo'qadi. Lekin bizada оружие miz Batman emas. Pichog'i yo'q, anaqasi yo'q. U faqat qo'l bilan urushadi. Endi вообще qiyin bo'ladi. Ba'zida u qurol bilan urushadi. U anaqa faqat qo'l bilan urushadi. Faqat pichoq ozgina oladi. Voy voy voy. Mana O'zi uni raketasi ham bor, bilasizlarmi? Bizada raketa yo'q. Mashinasi bor. Biza yutdik. Lekin puma qiyinroq bo'lib qoldi. O'zi Superman videosini ko'rsangiz xuddi shunaqa bo'ladi. Batman chiqadi. Voy. Ma sanga. Ha, aka sanga. Aquaman ham chiqadi. Voy demat. Voy voy. Assalomu alaykum. Yes. Uni ultasi ishlamadi. Bir man защита ishlab qoladi Batman. Ma! Kim tushunsa mana shunda bor. Shortsda ko'rib qoldim. Ma! Tushundinglar? Nima qilib? Tushundinglar? Kim bilsa tushunadi. Kim tushunsin? Достойный жених. Man eng kuchliman. Man shuni yutsam mana. Endi hozir do'stlar, mana shuni unutib o'tib olaman. Hozir. Astraga qaranglar, uni rasmiga. Bo'lsa bu biz emas. Biza senseyimiz. Biza senseydan o'ynaymiz. Senseyda uncha zo'r emas. Ko'rmasan lekin va yana bizada ultamiz yo'q. Unda yorib yuborardi hammasini. Dema, urdi. Voy, voy, voy. Yutqizdi. Senseyimiz yutqizdi. Biz ham yiqitishimiz kerak. Biz ham shunaqa ota olamiz basharingga qarab. Ma orqadan. Hop. Hozir otaman mana. Bitta u otolmaydi. Mana. Qo'y, to'sin. Voy, urma. Yana mana ozgina uring. Biz aslahamiz yo'q qildi. Bir marta yo'q qildi. Ma, headshotlar bilan yeb qol. Uchinchi round. Bo'lsa bizda 2 bo'lsa bo'ldi, biz yutdik. Hammalar bo'lsa u yutdi. Kim bilsa O'ynasa Shadow Fight. Bu boshqacha Shadow Fight. 2. Kim bilsa, uchinchisi ham bor Shadow Fight'da. 13 ta 500 ta obunachi bo'lsa, biza o'ynab ko'ramiz. Man o'ynab ko'raman. Shunaqa? O'zi jonli qarang, bizani qarang. Biz hozir o'zi Voy, yiqitib. O'zi tezroq bizani yiqitishimiz kerak. Ma. Ko'rmaydimi? Jonli. Ey, Vilkingni ko'rma. Jonga tegdi. Реально jonga tegdi mana shu vilkasi. Voy. Lekin реально jonga tegdi mana shu vilkasi. Shuni ham to'g'ri. Yo'q. Aylantirib soldi. Do'stlar, bitta ursak bo'ldi. Ittaramiz. Yo, salomat. Voy do'st, yo'q. Voy, voy, voy. Yo'q do'st. Yes, boshiga berdi. Do'stlar, bitta. Hammaga xayr. Ha. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Preker va BM5 bo'ldi. Hammalarga xayr. Obuna, like, подписка, kommentariy yozinglar. Esinglardan chiqib qolmasin. O'zinglar uchun qiyin emas, to'g'rimi? Bizga приятно. Bizga yaxshi. Mana qiling. Mana men kanalimni ismini o'zgartirdim. Просто bunaqa yozasizlar. Kuchukchasiz Preker -5 uzi. Hammalarga xayr. Yer.